Assalomu alaykum. Va alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasizlar bezovta qilganimga. Zarar yo'q. Qani o'tir oğlum, o'tir. Mana choy ich. Rahmat. Xo'sh, mana endi gapirgin bo'lar. Nima deysan? Dadamni o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Ha, dadang Hoji Murodni juda yaxshi bilamiz. Yaxshi odam, ha? To'g'ri-ku. Lekin ular qiyin bo'ldi-da. Nega unday deyapsan, bolam? Dadam yolg'izlikdan qiynalib ketyapti. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Yoshi o'tgan odam xotinsiz yashash qiyin albatta. Mana shuning uchun uylantirsak dedim. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Nima deyapti? Otamni uylantiraman deydi. Buncha baqasan, ha, bo'ldi-da, tushundim-da. Ha, sen nima qilayandi? Barakalla, barakalla. Buni qarang-a. Axir biz qariyalarni tushunadigan yoshlar bor ekan. Ha, bor, bor. Ha, otanglar. Xotin kishini pazanda bo'lgani ma'qul. Bu borada Oyshani oldidan o'tadigani yo'q. Uni ustiga bevayam. Yo'q, men bilaman kimni uylantirishni. Ot qurg'ur nima edi, voy nima edi? Qomat qanaqa? Qomati, qomatimi? Haligi, haligi. Qo'lida sumka ko'tarib yuradi. Ha, haligi Shermat qora bo'ldi qizim. Ha. Qani endi u bo'lsa, voy voy. O'zi ham dirillamay yosh, chiroyli qizda. Nimalar deyapsiz? U yosh-ku, maktabda o'qiyapti. Shermat uni ustiga rozilik bermaydi. Agar Oyisha rozilik bermasa, u vaqtida Nuri chevarga sovchi qo'yish kerak. Nurini qo'li gul. Ot qurg'ir nima edi? Voy nima edi? Ehe, sen ularning otini qo'ylab topguningcha ular turmush qilib, turmushga ajrashib ketadi. O'g'lim, o'zingni bironta ko'zlagan odaming bormi? Menga qolsa ferma mudirining xotiniga o'xshagan bo'lsa. Ha, barakalla, topding. Esingiz joyidami? Era Abdulla turibku. Ha. O'zimizni doktor xotinchi qanday bo'larkan? Ha, ana shuni aytmoqchi edim. Hoji Murodni ana shu ayolga uylantirish kerak. Lekin shaharlikda sigir sog'ishni bilmaydi. Zarari yo'q. Uni o'rgatish mumkin. Zato vrach. Vaqt kelganda massaj ham qiladi-da. Shomondasa kurayga. Ha, ot qurg'ir nima edi, nima edi? Bonka qo'yadi. Yo'q, bonka. Ha, bonka qo'yadi. Eng muhimishki, vrachda doim spirt bo'ladi.